Assalomu alaykum. Hurmatli ingliz tiliga muhabbat qo'ygan vatandoshlar, yurtdoshlar, akalar, ukalar, salomatmisizlar? Bizani eng jajji ukalarimizga alohida assalomu alaykum deymiz. Charchab qolmayapsizlarmisizlar? Hop, maktabingizning vazifasi bilan yana betta ingliz tilini o'rganayotganingiz uchun sizlarga kattakon rahmat. Sizlarga mana mana shu baho. 5lar Xolisli yulduzcha ham qo'yib beraman. Qolmasizlar? Xo'p, bugungi darsimiz nima ekan? Bugungi darsimiz ingliz tilida so'roq shakl. Shu paytgacha sizlarni oddiy inkor shakllarini ko'rdik. Bugun so'roq shakli haqida gaplashamiz. Present continuous, ya'ni o'tgan zamonda so'roq shakli haqida gaplashamiz. Tayyormisizlar? Ketdik. Men 5-yillarni hozir olib turaman. Chiki-chiki. Kiro yana qo'yib beraman. Ketdik. Hop. Oddiy gapni yozaman. Xolisingizni o'zingizlar tarjimalar qilib tashlanglar. You are. Mana birinchi ask fe'lini qo'yamiz. Asking. You are asking. Tarjimasi nima bo'ldi? Sen so'rayapsan. So'rayapsan. Yaxshi. Shuni inkor qilib tashlanglar o'zingizlar. Shartta inkor qilib tashlanglar qani bolalar. You are not qo'shib qo'yar ekanmiz. Asking. You are not asking bo'lsa nima bo'ldi? Sen so'ramayapsan. Bay, so'ramayapsan bo'ldi. Nimaga bunaqa so'ramayapsan bo'lib qoldi mana hisobiga? Albatta mana mana joyini inkor qilib qo'yamiz. Ha? You are asking edi, you are not asking bo'lib qoldi. Shuni hisobiga so'ramayapsan bo'ldi. Bu qoidani yaxshi bilmaydiganlar oldingi darsda ko'rib olinglar. Hop. Endi so'roq shakli qanaqa bo'ladi? Oke, desanglar men aytaman, so'roq shakli juda ham oson. Umuman qiyin joyi yo'q. Nega desanglar? Mana hozir sizlarga bosh kirishgan olib olinglar. Mana mana ani ko'rasizlarmi? Shuni egani oldi shunday olib chiqib qo'yamiz boshiga. Shu bilan so'roq shakli asalib qoladi. Qana deysizlarmi? Mana misol uchun qana holat kelib qoldi. A you. Mana a you. You are edi. A you bo'lib qoldi. You are you asking bo'lsa mana nima bo'lar ekan? So'ra bo'lib qoldi. Bo'ldi. Hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Are you asking? Sen so'ra yap san mi bo'ldi. Shundaylar, sen so'rayapsanmi deyapti. Sen so'rayapsanmi? Sen so'rayapsanmi? Qani o'zingizlar boshqa misol berib ko'ringlar. So'roq shakliga. Are you? Mana etilu 3-chisi mana 3-chisi kam degan ekan. Kam. Kemoq degan ekan. Are you kam bo'ladimi? Hech qanaqasiga nima qo'shishimiz kerak? Ingi qo'shib qo'yishimiz kerak. Are you coming? Bo'lsa nima bo'lib qoldi? Are you coming? Sen kelyapsanmi? Kelyapsanmi bo'ldi. Yaxshi. Yana bitta misol berib yuborasizlarmi? Mana 6-chisiga qaraymiz. Sell bor ekan mana sell. Nima degan ekan? Sotmoq. Sen sotyapsanmi? Are you mana selling. Are you selling bo'lsa, demak, sen sotyapsanmi? Sen sotyapsanmi bo'ldi. Tushundingizmi? Buni hozir men o'chiraman. Har doimgi o'zimizdan ishimiz. To'xtatib ko'rasizlar. Qaranglar, hozir bir ish qilamiz. Pastga shundoq tushib yuboramiz. Voy, nimadan tayyorlab tashladingiz bizaga? Hech nima, oddiy narsalar. Faqat sizlarga tushuntiraman. Bo'ldi. Xo'p, menni so'roq qilish nima bo'lish kerak ekan? Mana buni olaymi? Am I bo'lish kerak ekan. Am I? Ha? Demak, men biron bir narsa qilyapmanmi deyish uchun am I degan savol berish kerak ekan. Mana misol bitta misol bergan mana.
Am I speaking? Men gapiryapmanmi? Xo'p, keyingisi. Endi mana bular nima desanglar, bu yoq taraf birgalar javoblari. Buni oldin ham ko'rganmiz-a. Shundoq biz yana o'tib ketaveramiz. Yes, I am. Ha, gapiryapman. No, I'm not. Yo'q, gapirmayapman. Javob shunaqa bo'lar ekan. Keyingisi sen bo'ladigan bo'lsa, are you? Sen biron bir narsa qilyapsanmi? Mana misol uchun are you speaking? Sen gapiryapsanmi? Yes, I am. Ha, gapiryapman. No, I am not. Yo'q, gapirmayapman. Undan keyingisi is he ekan mana. Is he bilan boshlansa, u biron bir narsa qilyaptimi bo'yapti. O'zi aslida mana bunaqa edi, o'rtoqlar, qaranglar. O'zi aslida he is edi. Biz hozir nima to'g'risida gaplashyapmiz? Mana. Okay, mana shu joy to'g'risida gaplashyapmiz. Xo'p, nima uchun is he bo'lib qoldi? Qani? Qani tushuntirib beraman sizlarga. Mana. Sizlardan bitta kofe, qahva, menga tayyorlab berasizlar. Bo'ldimi? Ketdi. He is o'zi aslida he is edi. Mana he is speaking edi. U gapiryapti. Mana he is speaking. Ko'rdinglarmi? Nima qildik? Mana ham izi. Oldinga olib chiqib qo'ydik. Nima bo'ldi shu bilan? Eski bo'lib qoldi. Nima qiyin joyi bor, ustoz? Oddiygina narsani ham bilmayapsizmi? İyi. Uzr. Shuni bir sizlardan so'rab qo'yay dedim-da. Ana xuddi shu holatda is he speaking bo'lib qolsa nima bo'lib qoldi endi? So'roqlar bo'lib qoldi. U gapiryaptimi bo'lib qoldi. U gapir. Yap. T. M. U gapiryaptimi bo'lib qoldi. Hop, tushundingmi? Ketdimi ketdik. Demak, is he speaking? U gapiryaptimi? Ha, gapiryapti bo'lsa nima bo'lar ekan? Yes, he is. Yo'q, gapirmayapti. No, he isn't bo'lar ekan. Xo'p, shu javoblarni ham xuddi shu tartibda yodlab olinglar. Kelishdikmi? Kelishdik. Ha, undan keyingi qiz bolaligi bo'lsa nima bo'lar ekan? Is she? Hop, u gapiryaptimi? Is she speaking? Ha, gapiryapti. Yes, she is. Yo'q, gapirmayapti. No, she isn't. Jonsiz narsalarga is it? Biron bir narsa, masalan, mashina yurayaptimi, qush uchayaptimi deydigan bo'lsak, is it speaking? Robotga nisbatan u gapiryaptimi? Yes, it is. Ha, gapiryapti. No, it isn't. Yo'q, gapirmayapti. Bu yerda endi ko'plar ekan, biz we bo'lib qolar ekan. We qayerdan keldi? Hop. Bir tushuntirib yuboringlar menga sizlar. We nimaga we deyapmiz? We are bo'lishi kerak edi. O'zi mana bunaqa bo'lishi kerak edi, mana. We are speaking bo'lishi kerak edi mana. Biz gapiryapmiz. Nimaga we deyapmiz? Xo'sh. Ha, to'ppa to'g'ri. Chunki so'roq qilayotganimizda gapiryapmizmi deyish uchun mana shu joyini nima qilishimiz kerak? Oldinga chiki chiki chik oldinga qo'yib qo'yishimiz kerak. Nima bo'lib qoladi shunda? We bo'lib qoldi mana. Shu so'roq bo'lib qoldi. Bo'ldi, ustoz. Mana sizlarga boya va'da qilingan 5 yulduzcha, yana bitta yulduzcha, yana bitta yulduzcha, yana bitta yulduzcha. Mana dumaloq sizlarga. Xo'p, bu yaxshi o'zlashtirayotgan bolalarga. Mana. Endi qaranglar. Keyingisi. Men tugatmadingiz-ku ustoz do'stlar. Bo'ldi. Are we speaking? Biz gapiryapmizmi? Yes, we are. No, we aren't. Ha, gapiryapmiz. No, yo'q, gapirmayapmiz. Are you speaking? Siz gapiryapsizmi? Mana misol. Are you speaking? Gapiryapsizmi? Yes, you are. Ha, gapiryapsiz. Yet, tabi o'zingiz bilmaysizmi gapirayotganingizni? No, you aren't. Yo'q, gapirmayapsiz. Oxirgisi. Ular. Are they speaking? Ular gapiryaptilarmi? Yes, they are. Ha, gapiryaptilar. No, they aren't. Yo'q, gapirmayaptilar. Mana mana shu qisqacha o'zi aslida bugungi darsimizdan yarmi shu bo'ladi. Yarmi qatta tag'im, yarmi qatta desanglar, mana yarmi endi hozir sekin boshlaymiz. Bunga misolni ko'proq berishimiz kerak. Mana qoidachalarni hammasini qarshi bo'lmasanglar, hani men o'xshatayman, mana bitta qilib ko'raman. Nima bo'ldi? O'zim tushunmay qoldim. Bay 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 bay. Men o'zimcha belgilayman deyman, nimadirlar bo'lib ketadi shu. Bu hammasini belgilab olar ekan-a. O'chir, qani o'chirib ko'ray-chi. Boy oppoq qo'ydi.
bo'lmaydi bunaqasi. Hop. Bo'lmadi bu. Bunda chiqib ketamiz. Men o'zimizni odatiy uslub bilan o'chiramiz. Endi sizlar qaytar qaytar ko'rasizlar de o'rtoqlar. Kelishdikmi? Mana mana shu uslubni o'chirib tashlayman sodda de. Tezroq o'xshasin, tezroq bo'lsin deb. Hop. Endi qaranglar. Men hozir savolni yozaman. Sizlar tarjima qilishga harakat qilinglar. Birinchi ayga nisbatan menga nisbatan yozaman. Mana. Am I shu so'ramoqqa aytilu am I. Mana 10 ni qilaylik, mana 10. Sindirmoq. Am I breaking? Am I breaking? Mana. Tarjimasi men sindiryapmanmi? Sindir yap man mı bo'lib qoldi. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, shu ana am I deb gap boshlangandan keyin o'zbek tilida nima bilan tugaykan? M bilan tugaykan. Qoyillarlarlar. Tushundinglarmi? Am I dedinglarmi? O'zbek tilida m bo'lishi shart ekan. Mana mana shuni yaxshilab esingizda saqlab qolinglar. Am I degandan keyin m. Bitta bunga emas. Misol uchun is he siz ham shu. Mana to be oldinga chiqqandan keyin is he desiz ham o'zbek tilida nima bilan tugash kerak ekan? M degan so'roq shakli bilan tugash kerak ekan. Xo'p. Mana bularni men o'chirib tashlayim. O'chirishlarni ham osonroq yo'lini o'ylab topsam yaxshi bo'lardi. Ikkinchisi you ga qilamiz. Senga qilamiz. Hali sizlarga ham bir aytiluvchi. Sizlar tarjima qilasizlar. Are you coming? Are you coming? Sen kelyapsanmi? Yaxshi. Undan keyingisi he qilamiz. Is he? Ma to'g'ridan to'g'ri so'roq shaklini yozib ketmoqman. Chunki oldin ko'rdingiz oddiy shakllarni. Is he selling? Sotmoq edi, sell. Is he selling? U sotyaptimi? Xo'p. U sotyapti. Mesa kerak mana bizaga. Nimaga desa, mana mana oldini is he bo'lganligi uchun. U sotyaptimi? Xo'sh. Yana boshqasiga berib ko'raylik. Misol uchun aytaylik, buni ism qismi ham bo'laveradi. Hini, misol uchun Jasur desa ham bo'laveradi mana. Jasur Jasur deb olamiz. Mana is Hino ni nima qilar ekamiz? Jasur u de chunki. Is Jasur selling? Jasur sotyaptimi? Ha? Hop. Xuddi shu tartibda ketilaveradi. Sizlar yana qaytaraman, to'xtatib, tushunmagan joylarni ko'ringlar. Men o'chirib tashlayveraman endi. Xafa bo'lish yo'q. Chunki shunaqa tushuntirmasa iloji yo'q-da. Men bundan osonroq bo'lsa kerak, belgilab olib. Ana. Bir narsa nima bo'lib ketadi shunday. Xo'p. Mana hammasini o'chirib tashladim. Endi qaranglar. Bitta ish qilamiz shu yerda. Mana men ko'ryapsizlar. Bu nima bu? Bu ham so'roq gaplar. What degani nima degani? When qachon? Where qayerda? Why nega? Who kim? How qanday? Bularni hali yana pastda o'qib tashlab yuboraman. Shularni bir-bir eshitaverasizlar. Xo'p. Bular qachon ishlatiladi? Misol uchun mana are you asking dedi mana. Are you asking? Xo'p, o'zbek tilida sen so'rayapsanmi bo'ldi mana qaranglar. Sizlarga dahshat qoidani o'rgatib qo'ying bitta. Tayyormisizlar? Sen so'rayapsanmi? Mana shu ayu degan ayu degan so'ro gapimiz bor-ku. Shuni oldiga mana mana bitta misol uchun xohlagan bittasini what deytilik mana what top kelamizda. Shuni oldiga qo'yib qo'yamiz mana. What nimani? Tushundinglarmi? Mana what top kelib qo'yib qo'ydik. Nima bo'lib qoldi? Sen o'zbek tilida bandga qo'shilar ekan mana.
Nima so'rayapsan bo'lib qoldi. Sen nima so'rayapsan bo'lib qoldi. Tushundinglarmi? Yoki de nima so'rayapsan tushun bo'ladi o'zbek tilida. Farqi yo'q. Xo'p. Xuddi ingliz tiliga o'xshagan desam bo'laveradi bu narsa. What are you asking? Yana boshqa misol berib ko'ramiz. Qaranglar. Are you? Xo'p. Play bilan bera qolinglar. Sizlar yaxshi ko'radigan so'zlar. Play. Sen o'ynayapsanmi? Endi manga sizlar sen nima o'ynayapsan deb ko'ringlarchi. To'ppa to'g'ri. 20 baho qo'yardim sizlarga. Oldagi what qo'yib qo'ysa bo'ldi-yu. O'zi what deb yozadi. O'qilishi what. V O T. O'qilishi. Tushundinglarmi? Lekin bunaqa yozib yurmayli chiqadi chunki adashtirish mumkin. Lekin o'qilishini yozib qo'ydim. What. What. Tushundinglar? What are you playing? Xolisinglar, nima? Mana ikkalon bitta tarjima qilib yuboringlar. Oynayapsan. Oynayapsan. Nima oynayapsan? Tushundinglarmi? What are you playing? What are you playing? What are you asking? What are you playing? Bo'p ketdi. Xo'p. Yana o'chirib tashlayman. Xafa bo'lish yo'q. Bizdan xafa bo'lish yo'q. Biz sizlardan xafa bo'lmaymiz-ku. Sizlar to'xtatib hammasini yodlab o'qib tashlayverasizlar. Xo'p. Qoidamizni tushunib oldinglarmi? Qoida nima bo'lyapti desa, so'roq gapni oldiga so'roq gap e'tibor beringlar. So'roq gapni oldiga qo'yamiz. So'roq gap oldiga boyagi maxsus so'roqni, mana what, when larni qo'ysak, mana misol uchun what, when larni qo'ysak, oldiga larni qo'yish bilan maxsus so'roq gapni yasalar ekan. Maxsus deydi bularni otini. Maxsus so'roq gapni yasalar ekan. So'roq gap yasar ekan. Tushundinglarmi? Hamma to'ldirib tashlayapman. So'roq gap oldiga what, when va hokazo mana man bilan nazar tutaman hammasini. Shularni qo'yish orqali maxsus so'roqli gaplar ekan. Misol uchun men hozir mana yana boshqa bitta so'roq gap yozaman. Ikkita yozaman. Ikkita. Mana misol uchun are you speaking? Mana sen gapiryapsanmi? Qarayli endi. Oldiga man what qo'ysam nima bo'ldi? What are you speaking? Sen nima gapiryapsan bo'lib qoldi. Tushundinglarmi? Endi man oldiga buni oldiga aytaylik where'ni qo'yib qo'ydim mana. Mana man buni. Where'ni? Qayerdani? Where are you speaking? Nima bo'ldi tarjimasi? Qayerda gapiryapsan bo'lib qoldi. Voy bay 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 bay. Shu zo'r o'rganyapsizlar deb. Nega gapiryapsan deb o'qinglar o'zinglar. Nega? To'g'ri, negani olib kelamiz mana. Why? Why are you speaking? Nega gapiryapsan bo'lib qoldi. Demak, tushunmagan bo'lsanglar, so'roq gapni oldiga mana mana shu maxsus so'roqlarni qo'yishimiz bilan boyagi maxsus so'roqlar yasalar ekan. Bundan boshqacha shakli yo'q. Bundan boshqa shaklda yasash mumkin emas. Tushundinglarmi? Xo'p. Asosiy qoidamiz shu. Videoni ja ko'paytirib kelmayapti. Pastda yana misollar beraman. Bugungi o'tgan qoidamizni qisqacha men sizlarga tushuntiradigan bo'lsam o'rtoqlar. Hozir. Shuni shundoq olib tashlay. Londasi qaranglar. Londa londa londasini tushuntiradigan bo'lsak, so'roq gap yasalish uchun, so'roq gap yasash uchun to be'lar hammasi am, is, are degan narsalar, shular hammasi egadan oldingi chiqishi kerak. Joyida qolmaydi. Misol uchun I am bo'ladigan bo'lsa, qanaqa shaklga o'tib qolar ekan buni oldiga tutsa, so'roq shaklida am I bo'lib qoldi. Tushundinglar? Keyin so'roq bo'lyapti. Xo'p. Agar he is bo'ladigan bo'lsa, is oldinga olib chiqamiz. So'roqda nima bo'lib qoldi? Is he bo'lib qoldi. Yaxshi. Xo'p. You are bo'ladigan bo'lsa, nimani olib chiqamiz? Are olib chiqamiz albatta.
A, U bo'lib qoldi. Bitta misol. Aytaylik. A, U. Playing. Mana. Sen o'ynayapsan. M bo'lib qoldi. O'zbek tilida buni tarjimasi. Shuni o'ziniki M ga tushadi. O'ynayapsan M bo'lib. Bu birinchi xulosamiz. Ikkinchisi. Mana mana shu so'roq gaplarni oldiga. So'roq gaplarni oldiga. Mana so'roq gap turibdi. Shuni oldiga. Mana mana shularni xohlaganini olib kelishimiz bilan nima yasalib qo'yilgan? Maxsus so'roq yasalar ekan. Misol uchun mana why qo'yib qo'ydik mana. Mana. Why are you speak playing bo'ldi. Why are you playing? Ha, nega o'ynayapsan bo'lib qoldi. Shu bugungi darsimiz shu. Manimcha bo'ladi. Endi pastda hali man alohida bularni yana tushuntirib boraman, Xudo xohlasa sizlarga. Yaxshilab o'zlashtiringlar. Bizi Xudo xohlasa sekin ketmayapmiz. O'zlashtirishimiz tezligi me'yorda bo'lyapti. Faqat sizlarga ozgina vaqt qoldirilayotganligi lug'atlarni, qoidani takrorlash uchun. Asosiy maqsad shu. Yaxshilab o'zlashtirsanglar, mana keyingi qoidalarda qiynalmaysizlar. Sizlarga sihat salomatlik, tinchlik, xotirjamlik tilab bugungi darsimizni tugatamiz. Salomat bo'linglar.